Azizlar, assalomu alaykum. Efirda tibbiyot sirlari. Bugun ham hayotingizda va salomatligingizda foyda beradigan maslahatlar va ma'lumotlarni berib o'tamiz. Demak, bu borada odatimizga ko'ra mutaxassislarimiz yordam berishadi. Ayni paytda ularni tanishtirmoqchiman. Bugungi ko'rsatuvimiz mehmoni biohimik vrach Olimov Alimardon Ruziqulovich. Shuning bilan birgalikda Habatus Sauda premium korxonasining yetakchi mutaxassisi Murodilov Zokir. Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Bugungi ko'rsatuvimiz mavzusi rak kasalliklariga bag'ishlanadi. Bu borada sizlardan maslahatlar va tajribalarni kutib qolamiz. Demak, birinchi savolimiz biohimik vrach Olimov Alimardon akaga. Alimardon aka, rak kasalliklari juda ham xavfli ekanligidan xabarimiz bor, lekin bu kasalliklarni yuzaga kelishiga asosan nimalar sabab bo'ladi va bu kasalliklar aholining qaysi qatlamida juda ham ko'p uchraydi? Shu haqida ma'lumotlarni berib o'tsangiz, marhamat. Rahmat savolingiz uchun. Rak kasalligi, o'zi umuman rak haqida ozgina tushuncha bersam, ya'ni organizmga bo'ysunmaydigan hujayralarni tashkil topgan tizim hisoblanadi. Rak o'zi ikki xil bo'ladi, ham sifatli yoki sifatsiz, to'g'rirog'i yomon sifatli, yaxshi sifatli raklar bo'linadi. Yoki masalan, hozirgi paytda radiatsiya kuchayib ketgan, atrof muhitida radiatsiya, bu fizik omil hisoblanadi. Radiatsiyalar ko'payib ketgani hisobidan kelib chiqishi mumkin. Undan tashqari kanserogen deydi. Kanserogen yeb ichadigan oziq ovqatlarimiz tarkibida yoki ichadigan dorimiz ham shu narsaga sabab bo'lishi mumkin. Undan tashqari irsiy moyillik ham bo'ladi odamda. Irsiy moyillik hisobida ham rak rivojlanishi mumkin. Endi rak o'zi qanday rivojlanish mexanizmi ko'plarga ham qiziq bo'lsa kerak. Rakni rivojlanish mexanizmi odatda o'zi inson organizmida hujayralarning yashash muddati bo'ladi. Masalan, qaysi eng kichik hujayra yashaydigan muddati eng kichigi 4 kun. Maksimum uzog'i 10 kun, 120 kungacha yashaydi. Demak, shu oralig'da hujayralarni o'z nima deydi, immun tizimi tarafdan o'sha yashab bo'lgan hujayra immun tizimi tarafdan bartaraf etiladi. Nikozga uchragan hujayrada chandi, qanaqadir shish qolishi mumkin. Organizmda o'sha yashab bo'lgan hujayrada unda izni hech qanaqa iz qoldirmaydi. Hujayraning shu gen, DNK tarkibidagi gen axboroti o'zgarib qoladi. Hujayra o'z-o'zidan doimiy yashashga o'tib qoladi. U ko'payib ketaveradi va ko'payib o'smani hosil qiladi. Tushuntira olmasiz sizga o'shani, demak, ko'payib o'sma hosil qilgandan keyin bu rak o'sma kasalligiga aylanib ketadi. Uni hujayralari yurishi mumkin. Organizmni tarqab yurishi mumkin. Eshitib turganingizdek, rak kasalligi inson organizmida hattoki harakatlanish xususiyatiga ham ega. Demak, mana shu kasalliklarda tabiiy vositalardan qanday qilib ko'mak olish mumkin? Bu borada bizga mutaxassisimiz o'z tajribalarini beradilar va tabiiy vositalardan foydalanishni tartibini ham aytib o'tadilar. Marhamat, Zokir aka. Bizani Habatus Sauda premium brendimiz ostida ishlab chiqariladigan mahsulotlar bu yerda mana zaytun yog'lari yoki qora sedana yog'lari, kistal hindi mahsulotlarimiz yoki qora sedana kapsulalari yoki zanjabil kapsulalari. Bundan tashqari mana turli tuman tabiiy bo'lgan mahsulotlar ishlab chiqarishga moslashgan korxona hisoblanadi, ya'ni yetakchi korxonalardan biri hisoblanadi. Birinchi navbatda shu mana hozir rak kasalliklari bilan kasallangan bemorlarda shu mana aytib o'tganlardek o'zidan o'zi paydo bo'lib qolmaydi bu narsa. Ya'ni boshlang'ich sabablari, simptomlari bo'ladi. Ya'ni rivojlanish davrlari, o'shanda o'zini noqulay his qilish yoki o'sha qanaqadir radiatsiya orqali yoki o'sha doimiy depressiya yoki o'sha stress holatlaridan shu alomatlargacha olib kelinadi. Ya'ni bu yerda o'sha Habatus Sauda premium brendimiz brendi asosida chiqadigan mahsulotlarimizdan mana men ularga bemalol tavsiya qilib ayta oladiganlarim, ya'ni u boshlang'ich davrida, ya'ni ularni oldini olish davrlarida, ya'ni o'sha rivojlanib ketib onkologik kasallikka aylanishidan oldin bo'lgan davrda, ya'ni qo'llash mumkin. Bu yerda mana kistal hindi mahsulotlarimiz, yo'lmasa shu qora sedana kapsulalarimiz, yo'lmasa imbir mahsulotlarimiz yaxshi tomonga o'zgartirishga yordam beradi. Bular bemalol qo'l markazimizga qo'ng'iroq qilib turib, malakali mutaxassislardan o'sha yordamida ichish tartiblari, qanaqa ichish normalari, dozalarigacha belgilab beriladi. Aytib o'tishim mumkinki, mana qora sedana kapsulamiz yoki qora sedana yog'larimiz yoki qora sedana jemlarimizni nur terapiya yo'lmasa shu kimyoterapiya, kimyoviy terapiya olishdan bir hafta oldin to'xtatiladi. Hamda bu jarayon olib bo'lingandan keyin kamida bir hafta 10 kun ichida yana boshqatdan o'sha davolash kursini boshlasa bo'ladi. Bular bilan yana birgalikda ichib, ya'ni nur terapiya
yo bo'lmasa shu kimyoviy terapiya bilan birga, ya'ni bu yerda iste'mol qilish mumkin bo'lgan mahsulotimiz ham Kistal Hindi, ham bu yerda mana ko'rib turganingizdek imbir mahsulotimiz, ya'ni zanjabil mahsulotimiz. Bu yerda nima yordam beradi? Ya'ni bu yerda Kistal Hindi mahsulotlarimiz yo'lmasa imbir mahsulotlarimiz nur terapiya bilan yoki kimyoviy terapiya bilan birga iste'mol qilsa bo'ladi. Sababi shuki, undan keyin mana ko'ngil aynishi, behuzur bo'lishi yo'lmasa qayt qilishi, o'zini lohas his qilishi, ana o'sha davrlarni osonroq hamda yengilroq o'tkazishga yordam beradi. Hamda immun tizimimizni rivojlantirib, bu yerda immunitetlarimizni ko'tarishga ham yordam beradi, immun qavatimizni. Bular aytganlik, immun tizimga yordam berishi haqida gapirdi. Men qo'shimcha qilmoqchiman. O'zi rak hujayralari organizmda rak hujayraga aylanish kerak bo'lgan holatlar ko'p kuzatiladi. Bizning immun tizimimiz bu narsa ko'p yo'l qo'ymaydi. Ya'ni kurashuvchilik yuqori bo'lgan immun tizimida aynan bu rak hujayralari uchrashi juda kam bo'ladi. Ya'ni o'sha vaqt yetgandan keyin masalan o'sha immun tizimi yaxshilamasa, o'sha vaqt yetgan hujayra o'lish kerak bo'lgan paytda immun tizimi kurashmasa, u rakka o'tib ketish ehtimoli katta bo'ladi. Demak, o'shanga qarab immun tizimni ko'tarishda, demak, buni bu qora sedana yog'ini vaqti-vaqti profilaktik sifatida ichib tursa ham bo'ladi. Tarkibiga e'tibor beradigan bo'lsak, qora sedana yog'ining tarkibida omega 6 hamda omega 3 degan moddalari bor. Bular organizmda, ya'ni to'ymagan yog' kislotalari deyiladi. Organizmni kirgandan keyin obязательно erkin yomon sifatli erkin radikallarni o'ziga biriktirib olish xususiyati bor. Undan tashqari, bun tarkibida aminokislotalar bor. Masalan, 15 ta aminokislota bo'ladigan bo'lsa, uni 8 tasi almashtirilmaydigan aminokislota bo'ladi. Demak, 8 ta aminokislotaning tarkibida eng keraklisi immun tizimini rag'batlantiradigani bu arginin aminokislotasi bo'lgani uchun uni qo'llashgani bir imkon beradi. Bundan tashqari, mana aminokislotalar, ya'ni bu yerda tarkibida shagavol, gingirol moylari bo'lgani uchun bular organizmda, ya'ni o'sha rak hujayralarini ko'payib ketishini hamda o'sishini oldini olishga ham yordam beradi. Demak, rak kasalligiga qarshi kurashda inson organizmida immunitet juda ham muhim hisoblanadi va immunitetni oshirishda albatta tabiiy vositalardan yordam izlash va ulardan ko'mak olish mumkin. Buning uchun esa siz Habat Sauda Premium brendi ostidagi mahsulotlarni xarid qilishingiz mumkin va bu borada sizga 55 kodi bilan 502-1200 kol markazi raqamlari doimo xizmatda va mana shu raqamlarga bog'lanish orqali siz mutaxassislar bilan ulanishingiz mumkin, o'zingizning savollaringizni, muammolaringizni aytishingiz mumkin. Yuqorida vrachimiz aytib o'tdilar, ya'ni rak hujayralarining yashovchanligini ortib borishiga irsiy omillar ham va inson organizmidagi immun hujayralarining susayishi ham sabab bo'lishi mumkin. Shunday ekan, Almardon aka sizdan so'ramoqchi edimki, mana shu hujayralarning yashovchanligini oshirishni oldini olish imkoniyati bormi? Davolash mumkin. Bu boshlang'ich bosqichlarida, ya'ni erta bosqichlari insonga ayon bo'lmaydi. Lekin uni inson bilmaydi, unda simptomlar yo'q hali. Qanday bilish mumkin? Uni tekshiruv orqali bilish mumkin. Onkologiya nimalari bor bizda, balinsalari. O'sha yerga borib, masalan, o'zini odatiy hayotida sezayotgan inson qanday qilib o'zidan o'zi onkologik kasalliklarga kasalxonaga murojaat qilishi mumkin? To'g'ri. Chunki o'shaning uchun bizani tibbiyot sohada aytiladi, xalqqa aytiladi. Har 6 oyda o'zini tekshirib turish kerak. Qora sedana yog'i ancha bu tarafdan aktiv moddalarga boy yog' hisoblanadi. Demak, boshlang'ichni sezmasdan turib, masalan, inson profilaktik, yana aytaman, profilaktik sifatida qabul qilsa bo'ladi. 2 oygacha, 3 oygacha qabul qilib, orada tanaffus qilib yursa ham bo'ladi yoki bir yildan keyin ichib ko'rsa bo'ladi. Bu o'shanda o'sha boshlang'ich qismlari bo'lgan bo'lsa, insonni o'zi bilmagan holda o'shani oldini olishga qaratilgan bo'ladi. Demak, dastlabki bosqichlarda oldini olish mumkin. Da. Azizlar, eshitib turganingizdek, tabiiy vositalarni iste'mol qilish inson immunitetini oshirishga katta yordam beradi va shu o'rinda bu kabi vositalarni xarid qilish istagingiz paydo bo'lgan bo'lsa, siz 55 kodi bilan 502-1200 raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin ekanligini eslatib o'tmoqchi edim. Sezib turganingizdek, ko'rsatuvimizga ajratilgan vaqt ham oxirlab bormoqda. Ayni shu fursatlardan foydalangan holda bizga o'zlarining tajribalarini ulashganlar uchun mehmonlarimizga minnatdorchiligimizni bildirib o'tamiz va siz bilan kelgusi ko'rsatuvlarda didor ko'rish umidida xayrlashamiz. Azizlar, omon bo'ling.